onam ga nima qildi? Nasiyaga olgan mollaringizni pulini bersangiz, kamomatni yopardim. 30 ming? Nahotki shuncha bo'lib ketgan bo'lsa, ey. Bo'lishi mumkin emas. Yemagan somsamga pul to'laydigan ko'rinaman. Voy o'lmasam. Aks holda qamalasiz. Sog' bo'ling. Yaxshi qolinglar. Xayr. Bolalarimni quchoqlab o'pib qo'y. Hey, onangni qo'liga ber, xo'pmi? Xo'p. O'tang tirik. O'tang tirik, eshityapsanmi? O'tang tirik. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Ha, keldim. O'tib ketayotib, xolingdan bir xabar olay deb kirdim. Tinchlikmi? Kechi idoraga borgan ekansan. Nima gap? Opa. Shu yordamingiz kerak. Biroz qiynalib qoldik. Bolalarimga hattoki nonga ham pul qolmadi. Hozir. Erim, qiynalganingda mana shu xatni raisga olib bor deb frontdan yuborgandi. Nahotki rais shunchalik pastkashlikka borsa. Birovni haqqini yeb, inami ketadigan ablah bo'lsa. Ishongim kelmayapti. Qodirjon aqlli, bilimli, mag'rur yigit edi. Yur. Raisning yoniga birga boramiz. Qani? Endi kelin, eringdan xorohat kepti. Bandalik, nima ham qilardik? Hayotda. Rais, Qodirjon, qiynalib qolganingda, mana shu xatni raisga berasan deb frontdan jo'natibdi. Xat? Xat. Juda yaxshi. Albatta yordam beramiz. Endi diyonat, insof, vijdon haqida sizga o'rgatish menga emas. Lekin birovning haqqini yeyish ham yaxshi emas. Teshib chiqadi. Ayniqsa bolalarning haqqini. Bono 5 ta bolasi bilan qiynalib qolgan rais. Unga yordam berish kerak. Bo'ldi. Yordam beramiz dedim-ku. Beramiz. Kelin. Men erta yo indin uyinga kirib o'taman. Rahmat rais buva. Bono, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Assalom, tuzumisan? Yaxshimisiz, tuzumisiz. Yaxshimisan, qizim? Sen qalaysan?
Yaxshi yuribsizlarmi? Juda ham yaxshi. O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Qayerdan kelyapsizlar? Do'konga chiqdim, qarz oldim. Ha, rais pulini berdimi? Yo'q, hali ham bermadimi? Bermadi opa. Mayli, keyin gaplashamiz. Uyga kiringlar, sovqotib qo'ymanglar. Kiring opa. Xo'p, keyin kelaman. Dayus. Nomard. Sen bunu şunday taşap koyma. Laleyip oturmasdan borib talab kıl. Axir erini pulu. Bollarini nasibası. Yoqasdan boğup bo'lsang olmaysan mı? Xo'p, opa. Onam aytardilar. Bo'lmaganga bo'lishma, tayoq olib quvishma deb. İnsofi bo'lmasa qiyin ekanda baribir. Yaxshi hamki qo'lingda hunaring bor ekan. Ilohim barakasini bersin opa. Ha. Barakasini bersin. Mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiring. Yaxshimisiz, rais buva? Nima gaplar? Erimni pulini berasizmi? Pul? Pul? Ering urushda o'lib ketdi. Men xatni raisga ko'rsatsam, darrov pul beradi deb o'yladingmi? Yo'q. Chuchvarani xom sanabsan. Yaxshi kel. Ko'nglimni ol. Ki. Bag'rimga kel. Yo'qola bil. Erimo boshini sen yeding. Oy, menga qara. Agar ko'nglimni xushlamasang, Yeringe bermagan pulni sen iki dünyada hem olamaysan. Ki yaxsı. Ki. Kusağımga ki. Kul! Yerimi pulunu o geldim. Meni sen yazıp beraman. Menge kara. Men hatını alla koçan yok kılgenman. Menge tuhmat kılı yaptı deyip üstünden arz kılaman. Şarman da kılaman. İlahım yer yutsun seni. Yer yutsun seni. Oyijon sizga juda ham yarashibdi. Doim taqib yuring. Keling opa, keling. Kiravering. Sog'ligingiz yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi yotib turdingizmi? Kiyimlarim yaxshimi? Pillalar ko'chga chiqqan. Mana ko'ryapsizmi? Mana opa. Yana bor. Oyimdan yodgorlik. Shunaqasidan orzu qilgan. Yaxshi. Assalomu alaykum. Ma'qul. Keldingmi bola? Va alaykum assalom, jiyan. Mayli, olaman. Rozi bo'lasa, yaxshiliklaringizga ishlating, xo'p? Yaxshilikka taqiy. Rozi bo'ling, bano. Mayli, xo'p, chiqing.
Oyijon, o'zim katta bo'lsam sizga bundan ham zo'rlarni olib beraman. Shu gaping uchun ham rahmat bola. Shodiya qizim, xo'p, mana shu tog'araga olmalarni kim bor? Xo'p. Assalomu alaykum. Kim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yetimxonadan kelyapman. Hozir bilamiz, zamoni og'ir. Shu bir qo'l bilan shunday katta oilani boqish oson emas. Shuning uchun bir taklif bilan kelgandik. Farzandlaringizdan ikkitasini bolalar uyiga joylashtiraylik. Qolganini qiynalmay bemalol boqasiz. Kichkintoylaringiz davlat qaramog'ida bo'ladi, xavotir olmang. Qorni to'q bo'ladi, usti boshi but. Siz meni bolalarimni yetim deb o'ylayapsizmi? Meni bolalarim yetim emas. Eringizdan qoraxat kelgandik-ku, shuning uchun otasi tirik. Ha, ularni otasi tirik. Otasi tirik ekan men bolalarimni hech qachon yetimxonaga bermayman. Sizga oson bo'lsin degandik. Biror qarorga kelishdan oldin o'ylab ko'ring. Opa, yo'lingizdan qolmang. Meni yetimxonaga beradigan bolalarim yo'q. Agar fikringiz o'zgarsa, bizga murojaat qilarsiz, mayli. Yaxshi boring. Yaxshi qoling. Ey Xormen, yaxshimiz qizim. Assalomu alaykum, assalom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshi keldingiz. Va alaykum assalom, tojolar. Yaxshimisizlar? Ha, bono. Erta kech. Voy. Ishlab charchaysan o'zing. Ha, bu bolalarga bironta hunar o'rgatsang bo'lmaydimi? Qachon qarama qo'lida kitob ha. Qanaqa hunar o'rgatyapti? Ey, ana Iqbol bor-ku. O'shani bitta bolasi kerasin olib, ustiga 3-4 tanga qo'yib olib borib sotib, tirichilik qilib yuribdi. Yana bitta bolasi pistamidi, qurtmidi sotib, xaharnada. Hali arg'amchiqqa qilam quvvat deyshadi-ku. Shuni uchun aytayapman-da. Assalomu alaykum, assalom qizim, yaxshimisan? Qizim, choy damlab kel. Yo'q, bismillah. Yo, bismillah. Voy, opa, yuqoriga o'ting. Yo, bo'ladi, shu yer bo'ladi menga. Ey bano, senga ichim achigandan gapiraman-da. Hunaram yaxshi opa. Lekin men bolalarimni bilimdon, olim inson bo'lishini istayman. Otasi urushga ketayotganda va'da bergandim. Lafzimda turaman opa. Choy. Ha, ilohim niyatingga yetkin. Ilohim. Bolalaring olim bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Noinsof rais qarzini bermadi-a? Qo'yavering opa. Qiyomatda o'ziga qiyin. Xudodan topsin. Ha. O'zi jazosini bersin. Oyjon. Oyjon. Ke Oybek. Kecha amakimlarnikida biz yeydigan oq lavlagini sigirlarga berishganini ko'rdim. Unga qo'shib burda-burda nonlarni ham. Oybek bolam, xafa bo'lma. Bu kunlar ham o'tar. Hali hammasini unutasizlar. Nega bo'lmasa uyinga olib ketdi, bir ikkita non ham berishmaydi. Biz ichida chumonlar bo'lsa ham burda nonlarni yeymiz-ku. Qarindoshchilik ham shunaqa bo'ladimi? Dadam bo'lganlarida qiynalmas edik, oya. Odil o'g'lim, o'zingni tut. Irodali bo'l. Hech kimga yalinma. Hamma narsaga o'zing erish. Yaxshi o'qi. Bu urush kasofati yo'q. Qatag'on yillari bo'lmaganda biz ham to'q yashardik. Otangga to'g'ri. Kimsan falonchi boyni o'g'li edi. Rostdan-a? Ha. Otang Toshkentning katta boylaridan biri Alimjon boyi nabirasi. Bobosini mehmonxonasi, ko'p yerlari, o'nlab do'konlari bo'lgan. Otangga mendan avval o'zi kabi bir boyni qizini olib berishgan. Oyi, u xotin qani? Otang u xotinga ko'ngilsiz bo'lgan. Chunki ota-onasini xohishi bilan uylangan. Boz ustiga bu ayol kasalvand ekan. Undan bir o'g'il tug'ilgan. Baribir o'rtada muhabbat yo'qligidan u xotin bilan ajrashgan. Bobomni boyliklardan bizga ham qolmaganmi, oyi? Bobong menga qizli ayolga uylanadigan bo'lsang, bu isnodga chidolmayman. Uydan chiqib ket deb aytgan otangga. Biz hech narsasiz u uydan chiqib ketganmiz.
Alimjon boyni boyliklarini sho'rolar tortib olgan. Sen pulni undirasiz tushundingizmi? Sizga ishondim. Bir kun qoldirmasdan hammasini olasiz. Chaqiring, chaqiring, chaqiring. Kelin. Kelin. Uydamikin o'zi? Chaqiring, chaqiring, chiqadi. Qattiqroq. Kelin. Kelin. Na uyda ekan. Aytdim-u. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tinchmisizlar? Yaqinda to'lagandim u soliqni. Nega yana keldinglar? Ha, to'lagandingiz. Shundan 50 rubl qarzingiz qolgan ekan. Shunga keldik, to'lab olasizmi deb. Shu voy-suvoq uyga shuncha soliq to'lashim kerakmi? Ha, endi to'lashingiz kerak bo'lgandan keyin to'laysiz-da endi. Bekor kelgan joyimiz yo'q-ku, kelin. Qarzingiz qolgan, shuni to'lab olishingiz kerak. Nima, bizni boshqa qiladigan ishimiz yo'qmi? Haliyam bo'lsa aytganimga kun. Soliq pullarini ham, qarzingni ham o'zim to'layman. Yuqoriyimdan iflos. Yo'yo'yo'yo. To'lating. Ha. Yo, qayerga ketyapti bu? Yo'yo, astag'firulloh. Qachongacha adolatsizlik davom etadi? Jonimga tegdi seni nayranglaring. Assalomu alaykum. Va alaykum. Keldingizmi aka? Oyim qalaylar? Yaxshilar. Yaxshimilar. Ha. Hozir yana shifokor keldi, ko'ryapti. Yuring. Aka. Yuring ichkariga kiramiz. Mayli. Doktor ko'r bo'lsin-chi. O'zi ko'zlarini ochdilarmi? Ha. Xudoga shukr, ochdilar. Buni qarangki, sizga qo'ng'iroq qilib, hovlidan shunday ichkariga kirsam, onam yostiqdan boshlarini ko'tarib o'tiribdilar. Bir suyundim, bir suyundim aka. O'takamni yording-ku ahmoq. 3 kundan buyon istmalab yotib, bizni ham o'takamiz yordilarda nima qilaylik aka?
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Onamga nima qilibdi o'zi? Onangizning kasalligi jiddiy. Ishqilib, davolasanglar tuzalib ketadilarmi? Qanday dori-darmon kerak bo'lsa aytavering. Yeri tagidan bo'lsa ham topib kelaman. Ularda endometrioz paydo bo'lgan. Agar vaqtida davolanib, o'zlarini har xil ta'sirlardan ehtiyot qilib, olovdan, issiq suvdan ehtiyot qilsalar uzoq yashaydilar. Bo'lmasa kundan-kun holdan toyib, ahvollari og'irlashishi mumkin. Mana bu dorilar ro'yxati. Mayli, rahmat doktor. Sog' bo'ling. Ko'p salomat bo'ling. Yuring doktor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doktor hozir ukol qildi, uxlayaptilar. Siz o'tirib turing, men hozir choy damlab kelaman. Yo'q, choy kerak yo'q. Siz borib ishingizni qilavering. Kerak bo'lsa o'zim aytarman. Xo'p. Oyjon. Men keldim. Kim? Bana, bu men. Men ben. Men sizge kemen de gendim ku. Bana, sende gapim bar bilesen ki o. Uyge kiret. İltimas, bana. Yana uşa gapma? Gidin, yana uşa gap bu seketi. Bana. Yakşım sen bana. Nega qo'rqasan? Qizing uyda ekan-ku. Yaxshimisan qizim? Assalomu alaykum. Qizim, agar iloji bo'lsa menga sovuq choymi, suvmi, ayronmi olib kelgin. Odam nechi yonib ketyapti. Opchiq qizim. Bono, nega mendan qo'rqasan? Axir men devyo ajdarho emasman-ku. Qani keremas. Shunday ichaman. Qizim, oying bilan gaplashadigan gapimiz bor. Sen ichkariga kirib tur. Gapiravering. Qizimdan yashiradigan gapim yo'q. Ko'rib turibsiz, katta qiz bo'lib qoldi. Hamma narsani tushunadi. Hammayda. Yana o'sha gap bo'ldi. Senda yosh ayolni erkaklar baribir tinch qo'yishmaydi. Boshingga bir panoh kerak. Ering baribir urushdan qaytib kelmaydi. Uni o'lib tirilib kutganing bilan foyda yo'q. So'nggi nafasimgacha kutaman. Sizdan iltimos. Hadib eshigimga kelavermang. Yo'limdan chiqavermang. Iltimos. Bunaqa gaplarni qo'y bono. Ertangdan o'g'illaring uylanib, qizing turmushga chiqib ketadi. Yolg'iz qolib ketasan. O'shanda boshingni toshga urasanmi? Men senga 5 bolali juvonga og'iz solyapman axir. Axir oilangiz bor-ku. Ularni ham tashlab qo'ymayman. Bolalaringizdan uyalmaysizmi? Men seni yaxshi ko'rib qoldim. Tunu kun xayolimdasan. Axir o'zing ham sevgansan-ku, muhabbatni tushunasan-ku. Siz ham meni tushuning. Chin muhabbat bitta bo'ladi. Yo'q, o'sha muhabbating yo'q endi, tushunsang-chi, Bono. Ahmad aka, sizdan iltimos. Meni hurmat qilsangiz,
kelmang uyimga. Iltimos sizdan. Keting. Mayli, men ketaman. Mayli, bolo. Lekin sen yaxshilab o'ylab ko'r. Yaxshilab o'ylab ko'r. Bolo. O'ylab ko'r. Oyi, qo'rqib ketyapman. Ukalarimning borida yana kelib qolsa-chi? Qizim, qo'rqma. Kelmaydi. Kelmaydi qizim. Muhabbat dardi yomon bo'ladi. Oyjon, dadam sizni bir ko'rish deb qolganmilar? Ha. Dadang bilan ikkalamiz hamma qiyinchiliklarni yengganmiz. Toshkentdan ketib, Boysunda yashaganmiz. O'sha paytlar sharoitlar juda og'ir bo'lgan. Lekin er-xotin bir-birini yaxshi ko'rsa, turmush qiyinchiliklarini hech biri ko'zga ko'rinmas ekan. Shunday. Kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar. Kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Buni umr derlar, kunduzli tunli. Dört günden beri qar so'rab bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, а что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Hada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni.
Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish, qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uchib kelarmidi? Men sendan rozi emasman. Sen kimga aql o'rgatyapsan? Men xon xatali ishi qabul qila olmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Halkım tamamen buna.